Shu yilning 19-aprel kuni Samarqand shahridagi konsert zalida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Erkin Qaytarovning Onangizni qachon ko'rdingiz deb nomlangan konserti bo'lib o'tadi. Shu munosabat bilan biz san'atkor bilan muxtasargina suhbat uyushtirdik. Assalomu alaykum Zarnews muxlislari. Bugungi mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Erkin Qaytarov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bizga ma'lumki, har yili bahor faslida konsert uyushtirasiz. Buning boisi nimada? Bahor fasllar kelinchagi. Yangilanish davri. Yer va zamin yashil tusga kiradi, odamlarga bir kayfiyat, g'urur, yashash hissini oshiradi. O'shaning uchun bahor fasliga kelib, insonlarni organizmi juda bir vitaminlarga muhtoj bo'lib qolgan paytida xalqimizga armon qilishimda bois shundaki o'sha vitaminlar ichiga meni konsertim qo'shilib ketsin-da xalqimizga bir yaxshi kayfiyat inom etadigan bo'lsam, xalqimiz minnatdor bo'ladigan bo'lsa, muxlislar minnatdor bo'ladigan bo'lsa, xalqimizni olqishiga sazovor bo'ladigan bo'lsam, demak men o'sha baxtga erishgan bo'laman-da. Shuning uchun har yil bahor faslida konsert berishga harakat qilaman. Yangilanish faslida yangi dasturda konsert qo'yishdi. O'zi ham bir baxt. Nima uchun bu yilgi konsertingizning nomini Onangizni qachon ko'rdingiz deb nomladingiz? Ota-onani boshiga ko'tarib, yuksaklarga ko'tarib duo olayotgan farzandlar qancha va aksincha ota-onani xor qilayotgan farzandlar qancha. Men o'shalarga o'g'it sifatida ota-onangizni albatta tirikligida e'zozini qiling. O'sha ashyolarning tarixi shundayki, siz har safar ish bilan band bo'lasiz-u, ota-onangizni borib ko'ra olyapsizmi? Otangizni, onangizni duosini ola olyapsizmi? Otangizga, onangizga va vatanga sodiq farzand bo'la olyapsizmi? Degan ma'noda shu she'rni top ashyolar qilganman va bu yilgi konsertimni o'sha mehr oqibat borasida bir qilgan ijodimda shuni uchun ham yigitlarimizga, qizlarimizga umuman insonlarga aytmoqchimanki, ota-onani hayotligida e'zozlang. O'tgandan keyin unga bir marta emas, ikki marta haykal qurganingiz bilan Registonga o'xshagan mahobatli bir inshootlar qurganingiz bilan uni foydasi ne? Tiriklikda qilingan hurmat, ehtirom ularga umr, sizga duo, sizni hayot yo'lingizga charog'onlik, hayotingizda farovonlik, farzandlaringizni bir voyaga yetishida ilmli, bilimli, solih farzandlar bo'lishida ota-onaning duosini roli juda ham katta. Suhbatimiz so'ngida sizdan ozgina xirgoya qilib berishingizni iltimos qilib qolardik. Duolarin olaylik. Shunda o'sib unarmiz. Ular o'tgach bilarmiz. Ota-ona g'animat. Ular o'tgach bilarmiz. Ota-ona g'animat.